Biz yod mikroelementini o'zi nima uchun ichishimiz kerak? Yod mikroelementi insonni organizmida ishlab chiqarilmaganligi sababli uni oziq-ovqatlar hisobiga qabul qilishimiz kerak bo'ladi. Bizning O'zbekiston mintaqaviy joylashishi sifatida yod yetishmovchilik zonasida joylashganligi sababli, ya'ni dengizdan uzoqdamiz, dengiz mahsulotlarini, dengiz o'tlarini qabul qilmaganligimiz, tuprog'imiz va yerda o'sayotgan o'simliklarni tuproqda yod bo'lmaganligi, unda o'sayotgan o'simlikda yod bo'lmaganligi, nafas olayotgan havoyimizda yod bo'lmaganligi hamda ichayotgan suvda yod bo'lmaganligi uchun bizning mintaqa yod yetishmovchiligi zonasiga kiradi. Bunday zonada albatta mahsulotlarda yod qo'shimchasi qo'shib ichilish kerak. Chunki yod qalqonsimon bezini ishiga ta'sir qiladi. Unda tiroksin va triotsiranin gormonlarini ishlab chiqishiga yordam beradi. Yod yetishmaganda qalqonsimon bez ishi sustlashadi. Qalqonsimon bez kichkinagina bez bo'lishiga qaramasdan, u organdagi hamma a'zolarga ta'sir qiladi. Masalan, xotira buzilishi, Eng avvalo. anglash xususiyatlari, tezda javob qaytarish xususiyatlari, IQ-ni balandligi bu qalqonsimon bezni yaxshi ishlashiga, ya'ni yod organizmda yetarli bo'lishiga bog'liq holat.